Sen hali gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi? Aytganimni qilmaysanmi? Yo'qol. Ket. Yo'qol. Sen iflos hali gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi, ha? Bizga kim xo'jayin, ha? Kim? Men senga nima degandim? Ha? Qara. Aytganimni qilasan, shundaymi? Dadajon. Seni gap Oyi, qaytarmaydigan qilaman hozir. Qo'yvoring oyimni. Dada. Yo'qol. Kimni qarg'ayapsan sen? Dadajon, iltimos, Ha? qo'yvoring qo'lingizni. Nima? Dada, yo'qol. Oyijon. Iflos. Sen ham odammisan. Oyi, yer yutsin seni. Bitta qizimni. O'chir! Yaramas. Oyi, oyi bo'ldi. O'chir ovozingni. Tang. Chizgan chizig'imdan chiqsang, hammangni o'ldiraman. Bo'ldi, qiling oyi. Iflos. Oyi. Oyi. Pastkash. O'chir! Yer yutsin seni. Oyi, nima bo'ldi o'zi? Nimaga bunaqa urdilar? Dada. Seni qimorga tikib yuboribdi qizim. Nima?